Ona bor. Ona bor dünyada yaşaş boşqacha. Onaning taftiyu mehri boşqacha. Kirsa hamki hatto 90 yoshgacha. Ona bor dünyada yaşaş boşqacha. Yaşaydı onamız bizlarni o'ylab. Tunu kun xudodan baxtimiz so'rab. Onasiz qolganlar to'ymaydi yig'lab. Ona bor hayotda yashash boshqacha. Odamda martaba, obro' bo'lsa ham, qo'lida millionlab puli bo'lsa ham, yonida otasi hayot bo'lsa ham, ona bor hayotda yashash boshqacha. Onalar doimo hurmatda bo'lsin. Farzandin baxtin albatta ko'rsin. Yetimlik dardin azobi qursin. Ona bor hayotda yashash boshqacha. Yetimlik dardini yetim biladi. Uning bu dunyosi bir kam bo'ladi. O'zidan o'tgani o'zi biladi. Ona bor hayotda yashash boshqacha. Onangiz umriga umr tilayman. Bir umr tuganmas baxtni tilayman. Onasi yo'qlardan uzr so'rayman. Ona bor hayotda yashash boshqacha. Onam bor, Allohga shukr qilaman. Ularga ming bora ta'zim qilaman.